Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Bir shoshilinch xabar bor, demak hozir kanalda ham yozdim, ovozli xabar qilib ham tushuntirmoqchiman. Endi bu ko'proq noxushroq xabar desa ham bo'ladi. Ming afsuski, O'zbekistonda ham koronavirusning yangi mutatsiyaga uchragan britancha shtammi aniqlanibdi. Bu nima degani? Bu demak Xitoy koronavirusni Xitoydagi variantidan anchayin kuchliroq mutatsiyaga uchragan va ko'proq yosh bolalarda uchrayotgan varianti, yangicha shtamm. Bu o'zi o'tgan yil oxirlarida demak aniqlanganda juda vahimali bo'ldi. Juda ko'plab dunyodagi davlatlar, o'sha Buyuk Britaniya bilan, Janubiy Afrika Respublikasi bilan va Yevropadagi yana bir qancha mana shu britancha shtamm tarqalgan davlatlarda xalqaro aviareyslarni to'xtatib qo'yishgan edi. Va ular qatorida O'zbekiston ham bor edi. 8 ta davlat bilan xalqaro aviareyslarni o'sha zahot O'zbekiston ham to'xtatgan edi va hattoki mana 1-martga. Assalomu alaykum hammaga. Men Humoyi To'xtamurodov, MMA sport ustasiman. Juda ko'pchilikdan savol tushadi, jismoniy holatimni qanaqa qilib yaxshilasam bo'ladi deb. Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, BCA, aminokislota, masalan, charchaganingizda vastanavleniya qayta formani tiklash uchun Alhadaya qora sidana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Kim vesini oshirmoqchi bo'lsa, ozmoqchi bo'lsa, soch soqolini o'stirishni xohlagan akalarimizga minoksidil o'zini maxsus apparati bilan birgalikda sotib olishlarini tavsiya qilaman. Agar siz Sof savdo internet magazinidan biror bir narsani xarid qilgan bo'lsangiz, u sizga foyda bermasa, Sof savdo internet magazini sizlarga 100% qilib pullaringizni qaytarib beradi. Uzaytirdi ham yaqinda. 1 fevralgacha uzaytirildi dastlab, keyin hali ham vaziyat yaxshilanmayotgani uchun o'sha davlatlarda o'sha 8 ta davlatga 1 martgacha uzaytirgan edi. Maqsad shu britancha shtammi O'zbekiston kirib kelmasligi edi. Ammo ming afsuski, ming harakat qilinsa ham baribir endi virusda bu bizda ham aniqlanibdi O'zbekistonda. Demak, Dubay shahriga, Birlashgan Arab Amirliklariga oila a'zosi bilan, oila a'zolari bilan bir oila borishgan. Ular 23 yanvar kuni Toshkentga qaytgan. Toshkentga qaytganda 10 yashar qizaloqda, mana shu oilani 10 yashar qizalog'ida yangi britancha shtamm aniqlanibdi. Demak, bu ko'proq shu aniqki, shu Dubayda yuqtirib olingan. Nima deymiz endi? Bu o'zi qisqacha belgilari haqida, bu sal kuchliroq va ko'proq yosh bolalarda uchraydi. O'zi yodingizda bo'lsa, masalan, koronavirus o'sha Xitoyda chiqqan variantida, dastlab bizga kirib kelgan variantida bu yosh bolalar uchun zararsiz edi deyarli. Yosh bolalarda uchramas edi, bu asosan kattalarga edi. Britancha shtammi asosiy belgilaridan biri bu ko'proq yosh bolalarga, boshqacha aytganda, hujum qiladi. Holsizlanish kuzatiladi, qorin atrofida ayniqsa og'riq ich ketishi kuzatiladi. Demak, issiq isitma chiqadi, ishtaha yo'qoladi. Juda ham qattiq o'sha bosh og'rishi alomatlari, simptomlari aniqlanadi. Xullas, shunaqa voqea. Endi biz yana ham mutaxassislardan batafsilroq eshitishga harakat qilamiz. Menimcha tezkor bu haqda hali matbuot anjumanlari o'tkaziladi, ma'lumot beriladi. Lekin bitta narsaki, nima uchun bu ovozli xabarni qoldiryapman? Hurmatli yurtdoshlar, iltimos va yana bir bora iltimos. Biz juda yengil bo'lib qoldik. Ya'ni beparvo bo'lib qoldik. Deyarli hech kim maska taqishga ham e'tibor bermay qo'ydi. Antiseptik ishlatadiganlar soni ham umuman sanoqli qo'l bilan sanaydigan bo'lib qoldi hamma. Bo'ldi, biz virusdan butunlay qutuldik. Bizdan ketdi tamom degan bir beparvolikka, loqaydlikka tushib qoldik. Iltimos, yana o'sha eski hushyorlikka qaytaylik hammamiz. Maska taqishni unutmasligimiz kerak. Maska bu juda katta yordam beradi virusdan qaytarishda. Bundan tashqari, Sog'liqni saqlash vazirligi iltimos qilyapti, agar zaruriyat bo'lmasa, xorijga safarlarni biroz bo'lsa ham to'xtatib turishni. Agar o'ta zaruriyat bo'lmasa, xorijga safar qilmay turinglar, iltimos. Yana o'sha eski hushyorlik, agarda biz hozir mana ilk virus kirib kelibdi britancha shtamm, agar sal yana beparvo bo'lsak,
bu bizde ham keng tarqalib ketsa, xudo ko'rsatmasin, yana o'sha karantin, yana o'sha lockdown, yana o'sha hamma yoqlar taqataq yopilgan holatga tushib qolish ihtimoli ham yo'q emas. Men aynan shunaqa bo'ladi deb qo'rqitmoqchi emasman. Xushyorroq bo'laylik, shu salomat bo'ling. Ko'pchilik so'ramoqda, nima uchun bu oila 23 yanvarda Toshkentga qaytgan bo'lsa, mana endi oradan 7 kun, ya'ni 1 hafta o'tib, 30 yanvarda bu haqda xabar berilyapti, Britancha shtamm haqida deb so'rashmoqda. Aynan shu savol bilan Sog'liqni saqlash vazirligi axborot xizmati boshlig'i Furqat Ekasanayev bilan bog'landim va ular tushuntirib berdilar. Ya'ni dastlab voqea quyidagicha bo'lgan. 23 yanvarda ular aeroportga kelishganda qoida bo'yicha ulardan ekspress test olingan. Ekspress testda o'sha singlimizni 10 yashar qizchani da demak koronavirus aniqlangan birlamchi va test tibbiy yordam mashinasida yuqumli kasalliklar shifoxonasiga olib kelingan. Keyin batafsil test olingan va test natijalari o'sha PCR test nima deydi? Tahlil analizlar innovatsion vazirlikka jo'natilgan. Innovatsiya vazirligidagi o'sha ilg'or texnologiyalar markazida Britancha shtamm aniqlash bo'yicha 2 bosqichli test o'tkazilgan. Va birinchi bosqichda ayrim mutatsiyaga uchragan va belgilari chiqqan, ikkinchi bosqichli testda Britancha shtamm aniqlangan. Ya'ni bu koronavirusning yangicha belgisi bo'lganligi uchun bu birdaniga aniq bo'lmasa ham, buni o'sha bir necha bosqichli o'ziga xos tekshiruvlardan o'tkazib, ana undan keyin ha, bu haqiqatdan ham Britancha shtamm degan xulosa berilar ekan. Mana shu xulosa adashmasam bugun olingan, ya'ni shuncha kun o'tgandan keyin va bugunoq shu kunning o'zida e'lon qilingan. Ungacha ular demak o'sha bemor maxsus demak tekshiruvda nazoratda bo'lib turgan. Va bemorning ahvoli bilan ham qiziqdim. Hozirda bemorning ahvoli yaxshi. Shu sababli qoniqarli aniq bir shikoyatlari yo'q. Shu sababli hozir tibbiy standartlar bo'yicha davolanmoqda. Oila a'zolarida manfiy natijalar aniqlangan, ya'ni koronavirus aniqlanmagan, aniqroq aytganda. Shu sababli ularga uy sharoitida izolyatsiyaga ruxsat berilgan. Qizaloqning o'zi esa maxsus shu nazorat ostida hozir davolanmoqda.